keling. Yarim kechasi nima qilyapsan bu yerda? Xamir qorvatdim. Ertalabki issiqqina non pishirib qo'ymoqchiman. Shu paytda xamir qiladimi? Yotib uxlasang bo'lmaydimi? Ertalabki masaku issiqqina non yeymiz. Ha, mazza. Bu narsa kerakmidi? Qoringiz ochdimi? Ovqat qilib beraymi? Yo'q, kechasi ovqat yemayman. Shunchaki chanqagandim. Ha. Hozir. Mana suv. Bilasizmi, o'zi bolaligimdan shunaqaman. Kechasi ham adam bilan oyimdan bekinib, ovqat pishirib o'tirardim. Mabodo o'xshamasa, sekin bekitib tashlab yuborardim. Yo'q. Men bo'lsa bolaligimda dadamning ko'ylaklarini olib chiqib kelib, kiyardim deb oynaga qarab turardim. Rosa ham dadamga o'xshash xohlardim. Hozir ham o'xshaysiz? Yo'q. Ha, ayniqsa kulishlaringiz. Qaniydi. Yoshligimdan dadamga o'xshash xohlayman o'zi. Dadam bizani yaxshi yashashimiz uchun bor kuchlarini mehnatga berdilar. Men bo'lsa hech ham ularga o'xshamadim. Hali hammasi oldinda begim. Hali dadajon ishonchlarini oqlaysiz. Balki o'zim ham niyatim shu. Mayli, men bo'lmasam kirib yotarman. Xo'p, mana hozir xamirimni o'rab olay, yotaman. Ha. Oy,